Endi ularni vaqtiga qarab chiqaylik hammamiz. Oyim bilan adam kutamizmi? Vaqtlariga qarab birga chiqamiz. Bo'lmasachi, bundoq qilamiz. Ertaga bo'lmasa bitta uyda o'zimiz osh qilamizda, maza qilib o'tiramiz, xo'p? Man hozir choy damlayman, birga choy ichamiz. Ha, mayli. Turavering. Onasi? Hojijonsi. Assalomu alaykum, yaxshi Va alaykum assalom. Onasi, Labbay. qara, senga yangi kiyim olib keldim. Voy, rahmat adasi, lekin kiyimim rosa ko'p-ku. O'zi shundoq ham kiymaydiganlarim hadya qilib yuboraymi deyotgandim. Yaxshi qilibsiz mani o'ylab, faqat kiyimlarim rosa ko'p-da, kiymasam baribir u bilasiz-ku, gunoh yoziladi. Kiyimlaring ko'payib ketdi. Undan ko'ra shuni keling, hadya qilaylik qo'shnimizga.